Assalomu alaykum O'zbekars kanali a'zolari. Mana bugun sizlarga taqdim etilayotgan mashinalarimizdan biri. Bu sanoqli chiqqan modellardan BYD Han Limited Edition. Bu model sanoqli zavoddan chiqqan. Bizga yetib keldi. Narxi 54,000, shunaqami Bekzod? 55,000 narxi 55,000 dollar. Kimga qiziq bo'lsa pastdagi raqamlarga telefon qilamiz. En kızığı BYD Song Plus Champion. BYD Song Plus Champion. 605 km yuradigan modeli. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, nasiya savdo ham bor. Bo'lab to'lash imkoniyatlari bor. Qiziq bo'ladigan bo'lsa telefon qilsangiz, ma'lumotlarni tushuntiraman. KX3 Pro. Bu yan zor model vabşe. Hop. Champion. Championlar. Yoga. Jack M4 modellerimiz. Hop. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga telefon qilamiz. Bo'lab to'lash imkoniyatlari bunda ham mavjud, bunda ham mavjud. Qisqa qilib aytganda, hamma mashinalarimizga bo'lab to'lash imkoniyati bor. Ya'ni boshlang'ichiga 30% to'lab, любой mashinani olib chiqib ketish imkoniyati bor. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga telefon qilamiz. Like, podpiskani ayamanglar. Biz qo'ygan har bir yangi videolarimiz podpiska tashlasalaringiz, qo'ng'iroqchani bossalaringiz sizlarga telefonlaringizga kelib turadi. Hamma yangiliklarni ko'rib turasizlar.